Ya'ni sahobalar shunchalik odam shunday odamlar bo'lganki, xorlanishga rozi bo'lmagan. Xorlanishga rozi bo'lmagan bu mu'min kishiga to'g'ri kelmas ekanki o'zini xorlash. Mu'min kishiga o'zini xorlash, ya'ni sherdan aytish mumkin, mu'min odam kofirning qo'lida xorlanadigan ishni qilishi harom bo'ladi, mumkin emas. Mu'min odam, ya'ni uni uyida xorlanadigan ishni qilishi, masalan, darvozabon bo'lishi o'zini uni uyida xos emasda, masalan. Endi umumiy ishxonalar bo'lsa boshqa, unda umumiy ishxonada odam xorlanmaydi, masalan, zavod, fabrikaga o'xshagan joylar bo'lsa. Ammo xos bo'layotgan bo'lsa, u yerda xorlik seziladigan bo'lsa, ba'zan eshitib qolasiz, musulmon farzandlari borib kofirning cho'chqasini boqayotganligini. Bu cho'chqa boqish o'zi bir harom narsa. Undan tashqari xorlik ham. Ya'ni musulmon odam hech qachon o'zini xorlab qo'yishi mumkin emas ekan. Sahobalarni Alloh taolo mana shu bilan maqtayapti. Va jazao sayyi'atin sayyi'atu mithluha, yomonlikning jazosi xuddi o'shanga o'xshagan yomonlik. Ya'ni buni ismini fuqaholar al-muomalatu bil misl deyishadi. Muomala qanday bo'lsa, o'shanday javob qaytarish. Bu fardiy, shaxsiy muomalatlarda ham shunday, siyosiy davlatlar aro muomalalarda ham shunday. Mana fiqh kitoblarida aytiladi, agarda ular nimasida kofirlarning davlatiga musulmonlar kirib borishda agar musulmonlardan pul olayotgan bo'lsa, musulmonlar ham ularda tijoratchilardan kirishda pul olish kerak degan. Bu o'sha vajaza usayyatin sayyatu misluha. Bu juda katta fiqhni berayotgan oyat bu. Yomonlikda jazosi o'shanga o'xshagan yomonlik deyapti. Bu talab ilmlar bilib qo'y, ya'ni bilishsa foydasi bor narsa, mushakala deyiladi buni otini. Nima deylar ekan? Mushakala bu deganiki, o'sha sayyani jazosi o'shanga mos bo'ladi degani, sayyani jazosi sayya, yomonlikni jazosi yomonlik deyapti. Aslida mu'min odam yomonlik qilishi mumkin emas. Ali bizda ham bor, yaxshiga yaxshiman, yomonga yomonman deydi. Ya'ni yomonga yomonman degan nima degan? Men yomon odam yomonlik qilaman degan emas bu. Bir odam yomonlik qilsa, o'sha yomonligiga, shumligiga yarasha javob qaytaraman. O'sha javob qaytarishni yomonlikni javobi bo'lganligi uchun yomonlik deyapti. Masalan, vayam kuruna vayam kurulloh, vallohu xayrul makirin. Ular makr qiladi, Alloh ham makr qiladi. Vallohu xayrul makirin, Alloh eng yaxshi makr qiluvchi, ya'ni Allohni makr qilishi degani, ular makr qilmoqchi bo'lganda ularni makriga yarasha javob berib qo'yganligini Alloh makr deyapti. Boshqa oyatda Alloh taolo aytadiki, va in aqobtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bih. Agar sizlar iqob bersalaring, sizlarga qanday iqob berilgan bo'lsa, shunday iqob beringlar deyapti. Va in aqobtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bih. O'zi iqob degani bir jinoyatni qilganlik uchun ortidan kelayotgan narsa iqob deyiladi arab tilida. Aqoba kalimasi o'sha keyinidan kelish ma'nosidan chiqadi. Bir jinoyat qilinadi, o'sha jinoyatiga yarasha jazo kelsa, o'sha jazo uqubat deyiladi. Sizlarga qanday uqubat berilgan bo'lsa, sizlar ham ularga shunday uqubat beringlar deganda, sizlarga qanday uqubat berilgan degan gapini ta'ammul qiling. Musulmonlar nima jinoyatiga uqubat berildi? Musulmonlarga bu yerda hozir sizlarga qanday uqubat qilingan bo'lsa degani, aslida qanday zulm qilingan bo'lsalaring deyiladi, tushuniladi. Chunki musulmonlarga kelayotgan kofirlarning uqubati u uqubat emas, aslida zulm u. Ya'ni uni jinoyatiga jazo bo'lib kelayotgan yo'q. Nima uchun nima jazolayapti? Va ma naqomu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. Mu'minlardan ular bunchalik darajada o'ch olib bunday zulmlarni qildi, sababi azizil hamidga iymon keltirganligi uchun, boshqa narsa emas bu. Bitta harbdan dars bergani uchun 18 yilga qamalib ketgan odam o'sha iqobini, jazosini olyapti deymizmi yo zulmlanyapti deymizmi? U zulmlanyapti, iqoblanyapti deyilmaydi. U iqob qacham odam o'ldirib qo'ygan odam. Agar o'sha jazosiga yarasha, qilgan jinoyatiga yarasha jazo olayotgan bo'lsa, buni iqob deyish mumkin agar mos jazo bo'lgan bo'lsa u ham. Lekin iqob o'zi o'sha jinoyatiga mos bo'lishi kerak albatta. Bu har qanday mantiq bu narsani tasdiqlaydigan narsa. Xullas, bu yerda hozir aytilgan narsa va jazao sayyi'atin sayyi'atu mithluha. Yomonlikning jazosi o'shanga o'xshagan yomonlik, bu odamlarni urfda, lug'atda tushunarlik narsa.
Bizde ham bor gap şu ki, yaxshiga yaxshi emas, yomonga yomonman degandek. Yomonlikni jazosi yomonlik bu al-muomalatu bil misl. Buni fiqhi bor buni. Fuqaholar buni aytishadiki, hamma yomonlikka ham o'ziday qilib javob berib bo'lmaydi. Masalan, bir odam bir musulmonni singlisini majburlab ketgan bo'lsa, borib u ham uni singlisini majburlab kelishi shu oyatga to'g'ri keladimi? Yomonlikni jazosi o'shanga o'xshagan yomonlik desa. Yoki u masalan bir musulmon odamni masalan avratini agar ochgan bo'lsa, bu ham borib uni avratini ochishi to'g'ri kelmaydigan narsa bu. Ya'ni bu yerda misluha degani mislini qilsa bo'layotgan narsalarda degani. Ba'zi narsalarda uni mislini qilib bo'lmaydi, ya'ni musulmon odamga ular qilgan ishni ba'zilarini qilib bo'lmaydi. Masalan, majburlab bir kishiga majburlab cho'chqa go'shti yedirtirdi. Yemasang o'ldiraman deb qurol tirab cho'chqa go'shtini yedirtirsa, uni jazosida endi sen ham yeysan deb turib, qozi olib kelib turib, uni qozixonada cho'chqa go'shtini olib kelib yedirmaydi-ku. Ana bu uni fiqhi bor. Agar bu narsa ulamolar aytganki, jarohatlarda jarohatda masalan bir odamni tishini birov sindirgan bo'lsa, o'sha tishini sindiriladi. Ko'zini uyib olgan bo'lsa, o'sha ko'zini uyib olinadi. Bu ham qaydlanadiki, mislini qila olish sharti bilan. Bu narsa fiqh kitoblarida juda keng bob ajratib, Kitobul jinoyatda o'rgatiladi bu narsa. Fiqh kitoblarida.